sizni qalbingiz g'irt chirik bosib ketgan gapirgan gapimga javob beringmi man gapirgan gapimga javob beraman sizga olloh qur'onni hech qayerida yozib qo'ymagan qalbim toza bo'lsa bo'ldi boshimga ro'mol o'ramasam ollohni farzini bajarmasam namoz o'qimasam hayot bo'ldi zo'r bo'lib ketadi deb yozib qo'ymagan hech qayerda ollohni buyrug'ini bajarmasdan ollohni badaniga o'zgartirish kiritib lablarni botekis qilib hamma yog'ini plastikka e qilib sizlar ko'ngil tozaligi to'g'risida gapiryapsizlarmi uzru munisaxon man uch yarim yashar qizimga sizdekkalarni olib bir televizorda ko'rsatmayman даже bilasizmi nimaga ongi buzilmasin toza ong o'sha kristalniй toza qalb kristalны toza ong o'sha bolalarda bo'ladi qizlarniki to'qqiz yoshgacha o'g'il bolalarniki yani o'n ikki yoshgacha ana o'shalarda kristalni toza bo'ladi siz bilan maniki yag'ir bosib nagar bosib ketib